Opa singillarimiz, o'rtoqjonlarimiz, onajonlarimizga ham ketaveradigan shunaqa asal fasollarimiz keldi. Qaranglar, ayni yozni погода sini beradigan, bahoriy ifori kelib turadigan shunaqa asal штапель ko'ylaklarimizni sizlarga ko'rsatishni boshlayman. Buni ayni kelin poshshalarimiz ham kiyib ketaverishadi, размер idan xavotir olmanglar. 46 dan 58 gacha sizlar uchun olib kelib qo'yganmiz. Ketdi, расцветка larni ko'rsatishni boshlaymiz. Ko'ryapsizlar, bahorda ifori keladigan mana bu ranglarni, tagida shifonlarga nima deysizlar? Atigi 170 ming so'mdan, orqa oldilari shunaqa shifon bilan bezatilgan judayam chiroyli asal ko'ylaklarimiz keldi, opalar. Расцветка lar eng zo'r расцветка da, mana голубой larini qaranglar. Hammaga sevimli mana bu грязный розовый deysizlarmi, бежевый deysizlarmi, hammaga sevimli ranglari. Mana shunaqa chiroyli siyoh rang va mana elektr ranglarida yana bor, opalar. Atigi 170 mingdan, 48 dan 58 gacha, shoshilamiz.